Assalomu alaykum azizlarim, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga go'shtsiz, lekin juda ham mazali bo'lib chiqadigan Gulxonim retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Buning uchun bizga oshqovoq kerak bo'ladi. Oshqovoqlarimizni qirg'ichdan chiqarib olamiz va piyozlarimizni mayda qilib to'g'rab olamiz. 4-5 dona piyozlarimizni mayda qilib to'g'rab oldik. Endi xamirlarni qilib olamiz. 1 choy qoshiq tuz, 400 ml iliq suv solib, 1 dona tuxum solib, yaxshilab massamizni aralashtirib yuboramiz. Aralashtirib olgan massamizning ketidan unlarimizni sovalamiz. Qattiq xamir qilib olamiz. Massamizni qattiq qilib mushlab olamiz. Unlab-unlab 3 suvalaga bo'lib olamiz xamirimizni qattiq qilib. Bo'lib olgan xamirlarimizni dumaloq qilib olamiz, qattiq qilib. Xamirlarimizni endi selofanga o'rab olib qo'yamiz va masalliqlarimizga tuz, paprika, murch solib, 1 choy qoshiq shakar ham solib yubordim va ketidan ozgina o'simlik yog'i solib bir chetkaga olib qo'yamiz. Endi xamirlarimizni ovalamiz. Tinib bo'lgan xamirlarimizni yoyib olamiz. Xamirlarimizni unlab-unlab yupqa qilib yoyib olamiz. Mana xamirimizni yoyib oldik. Orasiga qo'y yog'idan surdim. Margarin sursa ham bo'ladi. Men qo'y yog'i bo'lganligi uchun qo'y yog'idan surdim va xamirimizni mana shu shaklda qilib kesib olamiz. Masalliqlarimizni solib, ikki tomonini biriktirib olamiz. Va xamirni bosib-bosib biriktirganimizdan so'ng o'rab olamiz va gul shaklini beramiz. Hamma xamirlarimizni mana shu shaklda qilib o'rab olamiz. Endi tuyib bo'lgan, gullab olgan xamirlarimizni patnuschasiga yog'lab terib olamiz va 40 minutga mantiqosqonda pishirib olamiz. Ko'rib turganingizdek, gulxonimlarimiz tayyor bo'ldi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringizlar. Kanalimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar.